Tezkor Xorazmda adliya va favqulodda vaziyatlar bo'limining rahbarlari mehribonlik uyi qizlari bilan jinsiy aloqada bo'lib kelgani oshkor bo'ldi. 3 nafar qizni tanlab olib, 10 oy davomida turli erkaklar bilan jinsiy aloqa qilishga majburlagan. Viloyat adliya boshqarmasi boshlig'i mehribonlik uyi rahbaridan unga jinsiy ehtiyojlarini qondirish uchun qiz berishni talab qiladi. 10 oy davomida viloyat adliya boshqarmasi xizmat uyi jinsiy aloqa maydoniga aylanadi. Holatga adliya vazirligi bayonot berdi. UzGlobal TV. Agarda siz futbol o'yiniga qiziqsangiz, Mostbet bilan birgalikda Yevropa chempionatini kuzating. Har bir qilingan stavkangizga Mostbet pullaringizni 50% gacha bonus sifatida qaytarib beradi. Bundan tashqari UzGlobal promo kodini kiritib, birinchi depozitingizni 2 barobargacha oshirib oling. O'z omadingizni Mostbet bilan birga sinab ko'ring. Saytga ssilka opisaniyada bo'ladi. Tezkor Xorazmda adliya va favqulodda vaziyatlar bo'limining rahbarlari mehribonlik uyi qizlari bilan jinsiy aloqada bo'lib kelgani oshkor bo'ldi. Ma'lum bo'lishicha, mehribonlik uyi mudirasi o'zining g'amxo'rligi ostida bo'lgan 3 nafar qizni tanlab olib, 10 oy davomida moddiy manfaat uchun turli erkaklar bilan jinsiy aloqada bo'lishga majburlagan. 2021 yilning may oyida mudira hali 16 yoshga to'lmagan qizni o'zining tanishlaridan biri bilan yotishga majburlagan. Qiz buni istamasdan qarshilik ko'rsatgan. Shunda mudira uxlov olib kelib, uni voyaga yetmagan ukasini barchaning ko'z o'ngida kaltaklagan. Qizning irodasini sindirgan ayol keyinchalik uni o'zi buyurgan erkaklar bilan yotishga majburlagan. Viloyat adliya boshqarmasi boshlig'i mudiraning muammolarini hal qilishda o'z vakolatlarini ishga solishga va'da berib, 2021 yil aprel oyida unga xayriya sifatida printer sovg'a qiladi. Bunday xayriyadan bir necha hafta o'tgach, erkak mehribonlik uyi rahbaridan unga jinsiy ehtiyojlarini qondirish uchun qiz berishni talab qiladi. Shunda mudira 17 yoshli yetim qizni tanlaydi va uni och qoldirib tashqariga chiqishni taqiqlab boshqa bolalardan ajratib qo'yadi. Keyin mudira viloyat adliya boshqarmasi boshlig'i qizga 250 ming so'mlik sport oyoq kiyimi olib bergani uchun u bilan jinsiy aloqa qilishga majbur ekanligini aytadi. Erkak qiz bilan jinsiy aloqada bo'lish uchun viloyat adliya boshqarmasi tomonidan berilgan xizmat uyidan foydalangan. Oradan bir oy o'tib, 2021 yil iyun oyida u yana mudiradan qiz talab qilib, 15 yoshli qiz bilan ham shu xonadonda jinsiy aloqa qiladi. Uzoq vaqt o'tmasdan o'sha kvartiraga yana bir qurbon olib kelinadi. U ham jinsiy aloqa qilishga majburlanadi. Bu 16 yoshli maktab o'quvchisi edi. Voqealar qayta-qayta takrorlanib, 10 oy davomida viloyat adliya boshqarmasi xizmat uyi jinsiy aloqa maydoniga aylanadi. Favqulodda vaziyatlar boshqarmasi tuman bo'limi boshlig'i ham avvalgi amaldorlardan qolishmay, mehribonlik uyi rahbariga uning muammolarini hal qilishda yordam berishini aytadi. May oyi boshida homiylik sifatida bolalar uchun divan, shkaf, oshxona stoli sovg'a qiladi va bolalarga turli shirinliklar olib keladi. Buning evaziga u ham 2021 yil iyun oyida mehribonlik uyidan qiz talab qilib, yuqorida tilga olingan 17 yoshli qiz bilan mehribonlik uyi yotoqxonasida jinsiy aloqa qiladi. Iyun oyining oxirida u mehribonlik uyi rahbariga 200 ming so'm berib, yana shu qiz bilan birga bo'ladi. Keyin esa mehribonlik uyiga oziq-ovqat va ichimliklar olib keladi va buning evaziga 15 yoshli qizni jinsiy aloqa qilishga majburlaydi. Ma'lum qilishicha, sudda barcha ayblanuvchilar qizlarni hech kim majburlamagani, barchasi bu ishni o'z xohishi bilan qilganini aytgan. Sentyabr oyida birinchi instansiya mehribonlik uyi mudirasini Jinoyat kodeksining 135-chi odam savdosi, 167-chi o'zlashtirish yoki rastrata yo'li bilan talon-taroj qilish va 209-chi moddalari mansab soxtakorligi bilan aybli deb topib, 5 yil 6 oy muddatga ozodlikdan mahrum etish bo'yicha hukm chiqargan. Adliya boshqarmasi va favqulodda vaziyatlar bo'limi boshliqlari Jinoyat kodeksining 128-chi moddalari 16 yoshga to'lmagan shaxs bilan jinsiy aloqa qilish bilan aybli deb topilgan. Ular 1 yil 6 oy muddatda ozodlikni cheklash jazosiga tortilgan. Ularga soat 22:00 dan 6:00 gacha uydan chiqish, yashash joyini probatsiya organlari bilan kelishmagan holda o'zgartirish va o'zlari yashayotgan viloyat hududini tark etish
taqiqlangan. 2022-yil dekabr oyida apellyatsiya sud instansiyasi tayinlangan jazoni o'zgartirishsiz qoldirgan. Holatga Adliya vazirligi bayonot berdi. Qonunchilikka ko'ra, sudlar o'z faoliyatini davlat organlari va tashkilotlari mansabdor shaxslardan mustaqil ravishda olib boradi. O'z hukm qarorlarini mustaqil ravishda chiqaradi. Shu sababli Adliya vazirligi sobiq xodimiga nisbatan sud hukmini sharhlash vakolatiga ega emas deyiladi xabarda, ya'ni bayonotda. Shuningdek, Adliya vazirligi tizimida ishlayotgan ko'p sonli xodimlarning har birini ishdan tashqari vaqtda odob axloq qoidalariga rioya etilishini nazorat qilish imkoniyati cheklanganini ta'kidlagan. Biroq ular vazirlik xodimlari uchun ajratilgan uydan qay maqsadda foydalanayotgani nazorat ostidami yoki yo'q, bunga aniqlik kiritmagan. Voqealar rivojini UzGlobal TV kanalida kuzatib boring.